Aziz muhlislar, barcha yaxshi kayfiyat tilaymiz, xayrli kun istaymiz va mening yurtim telekanalda quvnoq va samimiy omonamon dasturini davom ettiramiz. Studiyamizga yana bir kutilgan aziz mehmonimizni taklif qilish fursati yetdi. Demak, qarshi oling. Iste'dodli kulgu ustasi, qiziqchi, aktyor, sirkir ijodkor Botir aka Muhammadxo'jayev. Kutib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muborak bo'lsin. Rahmat. Kelibsiz, Botir aka. Omonmisiz? Rahmat. Bormisiz? Tinchlik bormisizlardan yo'qman. Rahmat. Ibodatdan azoblabdan bezovta qilib, bunaqa paytda ancha bo'ldi, bu payt turmagan. Yo, endi odam dam oladi-da bunaqa paytda, yoshim katta bo'lgandan keyin. Mirza Anvar chaqiryapti deyishuvdi, omon-omon ko'rsatuviga. Mirza Anvar o'rdaboshiga mirzaboshi bo'pti degan uchun kelaverdik. O'shachilar yaxshi, lekin boshlanishi o'zgarmaydi. Botir aka o'zgarmaydi. Men Anvar bitta narsa so'rab olish, ko'rsatuv boshlashdan oldin sizlarga bir narsa deyishdan oldin, avvalambor assalomu alaykum bizni tomosha qilib turgan aziz muxlislar, MyFi kanalini omon-omon ko'rsatuv dasturining muxlislari. Bu qiz ismlari kimdan? San'atxon Ermatova. Ha, San'atxon Ermatova. Men undamda ko'zim tushib turadi, lekin bir haliga ba'zi bir aktrisalar chaqirganda bir janjallar qildinglar o'zingizcha. Bir hali ijtimoiy tarmoqlarda bir janjal qilmadik. PR bo'ldi. Anvar, agar sir bo'lmasa, bu San'atxon Ermatova bilan qanchadan beri olib boryapsizlar, boshlovchilik qilyapsizlar? Alam jon yillar bitdi. Qancha bo'ldi? Burungi davrlar. Yo, qancha bo'ldi? 2 yil. 2 yildan oshdi. Kibo, sanki yana Xudoyim 40 yil sabr jamla atay sabr. Yaşayman, çünkü adamı, çünkü adamı. Sadakas ketsen gerdi. Sadakas ketsen gerdi. Aynı erkekler tabii ki birbirini yanına oladı da. Yaşayın, yaşayın. Ayollar bu hali fanda o'rganilmagan mavjudot. Şunday. Bu ayollar. Lekin bular sizden bo'lmaydi, Botir aka. Bular sizden bo'lmaydi. Yo, bu dünyanın şular boshqaradi. Unda bugungi suhbatimiz jarayonida nafaqat Anvarga balki sizga ham sabr toqat tilayman. Bu gap so'z bo'lishi mumkin emas. Umringiz uzoq bo'lsin. Siz katta bir biznes boshlabsiz. Kim aytdi sizga shunaqa? Anvar aytdilar. Anvar aytdi. Anvar gapiraveradi. Anvar gapiga ishondingizmi? Nimaga ijodda kamnama olar desam, tuyaqush biznesini boshladilar dedilar. Har bir inson o'zini hobbisi bo'ladi. Har bir inson o'zini hobbisi bo'ladi. To'g'ri, menda juda katta bir fermam bor. Tuyaqushchilik ferma. U yerda faqat tuyaqushlar, u yerda qo'ylar ham bor, otlar ham bor. Tovuq ham bor, it ham bor, yovvoyi o'rdak ham bor. Qisqa qilib aytganda mini zoopark desam ham bo'laveradi. O'zim borganman. Anvar borgan, Anvar borgan. Toshkentni qoq markazida joylashgan. Hadrada deya olmayman, lekin. Toshmida o'tkazsan keyin. Yo'q, bola joylarni olib boramiz degan ma'noda so'ragan. Bola zo'r deyaroq kelishingiz mumkin. Katta joy. Tomosha qilishingiz mumkin. Ha, tuyaqushlar suratga ham chiqaman, hozir kelguzasiz. Sizga tekin. Bizga kirishda ekan. Sizga tekin, ayollar tekin. Sizdan. Demak, sizdan bir 2-3 ta keladigan. Nimaga tuyaqushi menga o'xshatib turasiz? Men o'zimni tuyaqushi yaqindan ko'rmaganman, uni televizorda ko'rganman. To'g'risini aytadigan bo'lsam, buni insonlar nafaqat hayotda ko'rish, faqat shu Afrika davlatlarida ko'rishgan, shu sahrolarda yurganini men o'zim ham tirigini ko'rgandan keyin juda bir ishqvoz bo'lib qoldim. Haqiqatan juda bir ajoyib, juda bir nima deydi? Uni orqasidan yaxshi biznes qilsa ham bo'lar ekan. Daromadlar, tuxumi ham pul, go'shti ham pul, terilari pul, terilardan har xil ayollar sumkalari, poyabzallar ishlab chiqarish mumkin. Kipriga ham pul, ayollar dunyoda eng chiroyli kiprik tuyaqush kipriga. Bunga ayollar umuman kasal desam ham bo'ladi. Uni yig'ib-yig'ib alohida o'sha sizlar anaqa kipriklarga kilaylab haligi voy. Nima qilasizlar? Ya'ni tyorishkalar qilganlar degan sochinglarni kipriklarga yopishtirasizlar, o'shunaqa. Shuni kerak. Yopishtirsa bo'ladi. Tirnog'i ham pul, tirnog'ini o'sha zargarlar ishlatadi, brilliant tozalash uchun, olmos tozalash uchun, charxlash uchun. Charxlash uchun u juda hammasini aytib qo'ymang. Ya'ni ertaga boshlayapmiz. Yo, ayollar hammasi ham bilish kerak ular. Qiziquvchamiz. Bilish kerak-da. Botir aka, Avlod bey. Mana endi hammamiz uchun qadrli bo'lgan inson, xalqimiz yaxshi ko'rgan, hurmat qilgan ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Obid Asomov o'tgandan so'ng, olamdan o'tganlardan keyin Obid teatr jamoasi qaytib bir birgalikda ko'rinish bermadi bir sahnada. Xo'p, To'xtamurod aka, mana O'tkir aka, Shukr aka ko'pchilik bo'lardi. Bu jamoa faoliyati butkul to'xtatildimi endi? Yo, endi bu to'xtatildi ham deya olmayman, to'xtatdi desam ham to'g'riroq bo'ladi, chunki inson shunaqa, o'zi Obid haqida hozir so'rading, mana haligi nima deydi?
Endi qadirdonim meni do'stim. Eslamasak ham bo'lmas. Yo, eslamasak ham bo'lmaydi, to'g'ri, haqiqatan. Obitan bir keldi deb, bir ketdi bu dunyoga. Endi 55 yil umr ko'rgan bo'lsa, mayli, qisqa umr deymiz, u umr ko'rish bandasini qo'lida emas. Ko'p san'atkorlar o'zi bilan rollarini olib ketadi, o'zi bilan qilgan ishlarini olib ketadi. Obitan bir keldi, shu Obita teatrini tashkil qildi. Menimcha samarali ijod qildik, Anvar, biz juda katta tomoshalar qo'ydik, o'sha biz faqat bozor uchun ishladik Obid bilan. Bozor uchun endi o'sha paytda ishlash boshlaganimizda ham ko'pchilik aytardi haliga. Nimadir, bular pulni san'atni pulga sotyapti deb. Men hozir xuddi tekinga sotayotgandek bular. Shunaqa endi u bozor iqtisodiyoti xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Biz juda samarali ijod qildik Obid bilan. Endi Obid o'zi bilan olib ketdi, Obid teatr. Lekin olib ketdi ham deya olmayman, bu ham noto'g'ri bo'lar, lekin To'xtamurod aka mana hayot, O'tkirjon hayot, Boltovoy aka ham shu yerda, mana shu yerda davom ettirsak bo'ladi, yana ko'ramiz. Balkim rejalarda yo'q emas shu narsalar. Qiziqchilarni bir yoqadan bosh chiqarib birlasha olmayotganini sezasizmi? Qaysi qiziqchilarni? So'z ustalarini. Bugungi kunda juda ham ko'p. Qaysi so'z ustalari deydi, san'atxon badiiy so'z ustaligi deyiladi. O'sha ustozimiz Qodir Maqsumlar bormi? Shukur Burxonovlar bormi? Hamza Umarovlar bormi? Shu sohada kim ijod qilgan bo'lsa, Muhiddin Darveshovlar bormi? Endi nomlari ko'p, ko'pligini eslabdan esimga kelmayapti. Ko'pchilik o'tib ham ketishdi, Alloh rahmat qilsin. Bu so'z ustaligi, mana bu tegiga yozib qo'yishadi televizor ekranida. Masalan, Anvar chiqdi, Anvar tegi so'z ustasi deb qo'y. Qaysi so'z ustasi? O'zbek tilini ustasimi? Qaysi so'z ustasi? Badiiy so'z ustasi, to'liq yozish kerak bu. Endi qiziqchilar birlasha olmayapti deganingizga san'atxon, yo birlashyapti, mana yoshlar chiqyapti, boshqa qilyapti. Lekin ko'p ham men aralashishim yo'q bu narsa bu mavzuga, sababini aytaman. Shu 2000-yillardan boshlab bu yog'iga qiziqchilik san'ati sekin-sekin meni nazarimda orqaga tisarilib turib, irsiyat kirib keldi. Irsiyat kirib keldi deganim o'sha beldan pastga tushib ketildi. Shu qivizlar, kvenchilar deydimi, boshqalar deydimi, o'sha haligi yengil yelpi kulgi oila davrasida o'tirib ko'rib bo'lmagan darajaga tushib ketib qoldi. Bizlar davrimizda ham bilmayman shu sohada mana salkan 40 yil yaqin ijod qilgan bo'lsam, nuqul pichoq ustida turgandek turamiz biz ayollar davrasida. Agar sal nojo'ro harakat qilib qo'yadigan bo'lsangiz, bu pichoq kesib ketib qoladi. Bu juda nozik narsa. O'shaning uchun so'z gapirganda juda ehtiyot bo'lib gaplashish kerak. Botir aka, endi sizni aktyorlik karyerangizga to'xtaladigan bo'lsak, yaxshi-yaxshi rollar ko'p, to'xtalinglar. Yaxshi-yaxshi filmlar ko'p. Xo'p, bittasi mana Tog'li kuyov filmini olaylik. Ay, endi Tog'li kelgindi, qaynona, sevgi natir. Oxirgi o'ynagan filmim Anvar Shurustam Sadiyev Ota rozi filmida o'ynadim. Ota rozi filmida o'ynadim. Bo'ldi, shundan keyin boshqa takliflar bo'lyaptimi? Yo'q, to'g'risini aytsak, kinoni o'zi yo'q, san'atxon. Kinoni o'zi yo'q. Endi kino qani endi bo'lsa zo'r bo'ladi. Kinolar ko'p, yaxshi ssenariylar yo'q. Balkim yaxshi ssenariylar ham bordir, qatladidir, yotgandir, qatladidir, nimadir bo'layotgandir, kutayotgan. Lekin yaxshi-yaxshi aktyorlarga ish yo'q hozirgi kunda. Afsuski, ya'ni rivojlanyapti, ko'ramiz endi. Qani mana endi ancha ochilyapti-yu. Mana shu rollarni ijro etishda, filmlardagi rollarni ijro etishda rejissyor talab qo'ygan o'sha jihatlarga ko'proq e'tibor qilasizmi? O'zingizdan ham qo'shib uni boyitib. Yo'q, Anvar, endi aktyor bari o'zidan qo'shadi, qo'shib Tog'li kuyov bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Bari albatta, lekin ssenariyani beradi, ssenariyda so'zlarni ko'rib chiqamiz. Lekin o'zimizdan qo'shmasak bo'lmaydi. Hozir unaqa yaxshi rejissyorni o'zi yo'q. Yaxshi rejissyorni o'zi yo'q. Men buni qo'rqmasdan ayta olaman sizlarni. Shu kameralar orqali, Wi-Fi kanal orqali, afsuski rejissyorlik bu kasb. Uni har kim ham qila olmaydi. Bu aktyorlik bu istima bu. Bir qo'zg'aladi, bir ketadi. Endi qani zo'r rejissyor bo'lsa, afsuski mana zo'r aktyorlar yurtdi ko'chada. O'sha Xalqlar do'stligi saroyida ham, har xil tomoshalarda ham, har xil kanallarning ekranlarida ham yaxshi-yaxshi chiroyli o'g'il yigit-qizlar, aktyorlar yuribdi. Asosan boshlovchilik qilishyapti. Afsuski san'atxon qanaqa desam bo'ladi sizga. Afsuski yaxshi bir rejissyor yo'q. Men bu yigit-qizlarning hammasini bir omborxonada turgan eski mana siz dadangiz mana ajoyib musiqa shunos ham professor ham yaxshi pedagoglar, san'atni, maqom san'atini yo'nalishini yaxshi biladigan insonlardan bittasi. Omborxonada shu chang turibdi, do'mbira turibdi, nay turibdi, dutor turibdi, childirma turibdi. Lekin shular hammasi is bosgan. Shuni olib chiqib bir tozalab, chiroyli artib, yarqiratib, uni boshqatdan bir sozlab,
o'sha g'itchay bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, o'sha Abduhoshim Ismoilovga o'xshagan insonni bir qo'liga tushsa yaxshi bir ovoz chiqaradi. Aktyor ham xuddi shunaqangi narsa. Yaxshi bir rejissyor qo'liga tushsa, yaxshi bir qirralari ochiladi, yaxshi bir. Lekin afsuski, hozirgi yoshlar o'zi rejissyor, o'zi aktyor, o'zi prodyuser, o'zi lanjirovkachi, o'zi uchi xolas. Gapirsam gap. Hozir musiqa sozlarini sanab o'tdingiz. Biz yaxshi bilamiz, siz dutor sozida ham juda ham bir chiroyli musiqalarni ijro eta olasiz. Afsuski, ancha bo'ldi qo'lim dutor olmaganimga. Endi yoshida kenangni qarab, o, qaramaysiz. Endi keningizga bilan 40 yil yashadim, men keningizga dutor chaladiganman, Anvar xos. Keningizga boshqa narsalar berish kerak, keningizga berish kerak. Dutori yoqtirmaydi keningizga. Yo'q. Botir aka, sizni chindan ham serqirra inson deb ta'rif bersak arziydi. Sababi, sizni qo'li shirin oshpaz ham deb eshitganmiz. Uyda oila a'zolaringizga deylik yoki yaqin do'stlaringizga oxirgi marotaba qaysi taomni pishirib berdingiz? Mana har kun iftor, iftorda bir narsa pishiraman. Rostdan. Ha, og'iz ocharga iftorda pishiramiz. Qaysi taomlarni? Bu taomlar juda ko'p. Endi asosan men o'sha hali ayollar qilmaydigan taomlarni qilaman. Ayollar hali erinadi. Mayda asosan mayda qilinadigan taomlarni yaxshi ko'raman. O'sha misol uchun kotlet bo'lsa, ustiga buni parmezonlar sirli oqib turgan bo'lsa, yonida yana bir nima bo'lsa, shunaqa narsalarni hamli taomlargacha. Hamli taomlarni ham boplab tashib yuramiz. Ko'pincha fermada bo'lasiz. Men fermada bo'laman. O'sha fermada o'zimiz oshxonamiz bor. O'sha yerda osh bo'ladimi? O'zbek milliy taomlari bilan tayyorlay bilamiz. Men undan oshxonadan hech qachon qochmaganman, chunki o'zim yeydigan, o'zimdan uchun mashina sana ayamayman degan narsa. Endi Botir aka, keldingiz. Mana kelgandan beri tabassum yugurdi yuzimizga, kayfiyat o'zgardi. Shuni o'zi katta narsa. Fayz bo'ldi. Katta narsa shuni o'zi. Endi faqat yaxshi bir narsa aytib berasiz deb iltimos so'ramagan. Yo'q. Sher aytib bering demoqchiman. Sher, sher bo'lmasa man. Unda qo'shiq aytib bering. Bir narsa aytib bering, mana bu suhbatimiz davomida Obid Rahmaldi o'rtog'imni esladi. Anvar, avvalo rahmat o'rtog'imni eslagan uchun. Obid meni uchun o'lmagandek. Obidni uyda fotihali bo'lib qoldi Anvar. Endi har bir insonlik kunda yaxshi kuni bor, yomon kuni bor, to'yi bor, hasham bor, ma'rakasi bor. Obid uyda bir ma'rakali bo'lib qoldi, onalari o'tib qoldi. Fotihada turibmiz endi. Ichida hamma san'atkorlar turibdi fotihada. Shu bir mahal endi o'zbekchilikda bizda haligi ma'raka bo'lgan joyda janoza bo'lgan joyda ovqat qilinmaydi. Ko'chadan asosan keladi. Qo'ni qo'shni, kimdir bir chelak moshqorni chiqaradi, kimdir tog'orada osh olib keladi, kimdir somsa olib keladi, kimdir qaymoq, kimdir patirnon. Xullas shunaqa. Endi biz turibmiz, shu peshillarga borib qoluvdi. Tushlik paytiga echdiki, ichkariga kirib dedi, To'xtamurod aka, yonim To'xtamurod aka, Mirzabek turibdi, men turibman. Kirib dedi, choy poy ichib olinglar dedi, ertalabdan turibsizlar ishing tagida. Dedi, ha, xo'p dedik-da kirdik endi o'tiribmiz. To'xtamurod aka o'tiribdi, Mirza o'tiribdi, men o'tiribman, yana bir ikkita shogirdlar o'tirishibdi. Bir mahal bitta somsa keldi, somsa berishdi, somsani yedik. Ketidan bitta kosada osh keldi. Endi u oshni kim damlagan, men bilmayman. Oshni guruchini olib peshinangizga ursa g'urra qiladigan darajada. Shunaqangi osh tiriki, endi bilmadim, uni yo damlamagan, yo oshga suv solishni istab chiqqan-da. Nu endi odam olib kelgan, uni biri olib kelgan narsani ovqatda yaxshi yomoni bo'lmaydi. Tog'orada kelgan. Ha, tog'orada kelgan. Bir qoshiq, bir qoshiq shunda oldigan, shunda og'zimizga oldik-da. Kirishdi. Oshni shunda qo'ydik-da, kosani shunda men qarab turman, To'xtamurod aka ham surdilar. Mirzabek ham surdi, men ham surdim. Men To'xtamurod akamizni ustadi bari gap ustasi-da. Ye dedilar, men tushunmadim bu bo'lgan ishni dedilar. Ha, nima bo'ldi usta desa? Hech zamonda o'likka ham tirik osh qiladimi dedilar. Mana shunaqa bizni haligi bizani atrofimizda ustalarimiz afandi nomoroq insonlar, hammasi haligi bitta gapiradi-yu, o'sha gapirganda ilib olish kerak. To'xtamurod aka ajoyib ajoyib. Beg'ubor inson. Beg'ubor inson. Ular ham sizga ham salom ko'rib turganmiz. O'tayotgan ishlar qolgan. Sog' bo'lsinlar ustoz. Umrlar uzoq bo'lsin. Avvalambor sizlarga rahmat, san'atkor rahmat. Hurmat qilib chaqirganingizlar uchun ilohim Wi-Fi kanaliga ko'z tegmasin, gullab yashnasin. Bu omon-omon ko'rsatuvlari esonmisiz, omonmisiz damlab qo'ygan palovlarga o'tib ketsin ilohim. Umringiz uzoq bo'lsin, tanangiz sog' bo'lsin. Keyingi safar mana shu yerda bir osh qilib berasiz o'zingiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Sog' bo'ling avvalo, oilangiz baxtiga, san'atsevar xalqimiz baxtiga. Biz sizni hurmat qilamiz. Yaxshi ko'ramiz, samimiy insonsiz. Hamisha farzandlar, nabiralar kamolni ko'rib yuring.